Spark so'raganlar bo'lardi. Akalar, Sparklardan davom etyapmiz. 2019-yil Spark. Kraskas tozdami aka? Davom etamiz. 2022-yil Gentralardan. Gentra so'ragan akalar bor-da. Bitta-bitta laychani ayamaysizlar. Ak, davom etamiz. 23-yil Monza. Monza so'raganlar bor-da akalar. Bitta-ikkita Monza bor. Xudo xolisa bo'ladi. Video davom etamiz. Cobalt so'ragan obunachilarimizga Cobaltlardan. Cobalt akalar yil nechidiz? 15-da. Xo'p, kraskas. Hyundai'lardan davom etamiz. 2008-yil Hyundai. Nima edi nomi? Davom etamiz. Gentra so'ragan akalar bormidi? Gentralardan Jizzax Osiyo mashina bozoridan videoni ko'ryapsizlar. 22 Optira amerikanka faralar hammasi bilan ichkariga mayda. Hozir aka, xo'p. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni ko'rib boradiganlar. Nasib bo'lsa bugun yana bozorga keldik. 16 iyun 2024 yil bugun. Qurbon hayiti bugun. Hammani Qurbon hayiti bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Nasib bo'lsa sizlarga yana so'ralgan videolardan qilib berishga harakat qilamiz. Bugun endi Qurbon hayiti bo'lsa ham, nasib bo'lsa ozroqgina vaqt bo'lsa ham ajratib keldik. Xato va kamchiliklar bo'libdi bizda ham, to'g'ri shu narsalar, ma'zur tutasizlar, nasib bo'lsa ulardan ham video qilib berishga harakat qilaman. Hozir akajon, hozir. Xudo xolisa ulardan ham video qilib berishga harakat qilamiz sizlarga. Xato va kamchiliklarni kommentariyada yozib ketasizlar. 31 mingtadan o'tibmiz poddeshka uchun, katta rahmat akalar. Poddeshkadasizlar, musofirda yurgan aka-ukalar bor ekan, musofirda yurganlar ham boshlaring omon bo'lsin deymiz. Akalar, kim nima yozyapti kommentariyada, hammasini o'zim o'qib chiqaman. Akajon, hozir, hozir aka, hozir. 1 minut aka. Kommentariyada kim nima yozyapti, hammasini o'zim o'qib boraman. Yomonlab yozayotganlar ham bor, boshqa narsa deb yozayotganlar ham bor. Biz hech kimdan xafa emasmiz. Nima fikrlaringiz yozinglar. Xatomiz bo'lsa xatomiz, to'g'rilaymiz. Qolganlariga xudo xolisa asta-sekin boraveramiz. Podeshkada bo'lganlaringiz uchun katta rahmat. Instagramimiz bor, Instagramga o'tib qo'yinglar. Instagramda 48 mingta bo'ldik, nasib bo'lsa. Xudo xolisa bugungi videoni boshlaymiz. Pul zarliga 45 millionmi aka? Voy aka, hozir yozadi bo'lar 45 millionga aka necha beryaptik yo'q deb. 2000 nechi? 14. Matizlardan davom etamiz. 2014-yil Matiz narxlari nechtilar akalar? 45 million debdilar akam. Zarrlik uchun sotilyapti debdilar. Aka, bu 4 Porsche'mi, 3 Porsche'mi? 3 Porsche'mda. Xudo xolasa aka, motorlardan muammosi yo'qmi? Xadavoy, padavoy. Salonlar supermi? Yo, prostoymi? Mexanik prostoy, salonlar prostoy. Kolonkalar qaranglar, 4 tagana kolonka. Bu 65-talikda mi ta? Kraskasi qanday ekan aka? Top tozda, 2014 top tozda. Yashang. Ana, akalar ustalarim bilan kelib, bemalol, bexijolat ko'rasizlar debdilar akam. U yoqqa javob. 158 ming yurgan ekan mashinamiz. 45 million, ozroqgina kam bo'l. Aka, tippadagi bagajni mana sal qirib qo'yibdi-da. Ha, bagajlarimni salgina qirib qo'yibdi. Nomingizni ayting aka. Mana bu yerlar kuygan ekan-da o'zi aka. Mana bu yerlar kuygan ekan. Aka, qarang. Taxlay aytdi. Endi men jam bunaqa ko'zib tushini tushunmayman. Radnoy kraska kuymaydi dedi. A bitta akam aytadi, unda ham Nexia biri bor, aka, mashinasi xuddi sizning rangidan sal boshqacharoq. Uni kapot kuygan, krilolar kuyganda. Aytadi-da, bir xillar radnoy kraska kuymaydi dedi, bir xillar radnoy kraska ham baribir kuyadi dedi. Yo'q, yo'q, siz nima deysiz? Kuyar ekanda. O'sha akamki ham kuydi, buni ham brakrovga chiqib qolar ekanda zavodda o'zidan. Akalar, usta akalar ham bo'lsa, kuzib chakalar bo'lsa, kraska chakalar bo'layotgan bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar, biz qanaqa anaqada biz, uy xayoldamiz, sizlar endi baribir buni mutaxassislar, sizlar kommentariyada yozib ketsalaring, akalar, bilmaganlarimiz bilib olardik, xudo xolasa. Mana shu yerchasi kuygani, boshqa joylari yaxshimi aka? Narx 45 dedik. Oxirimi? 42 ga beramiz. 42 ga beraverasizmi? Balonni ko'ringlar, balonlarga rasvot qilmaysizlar. Xo'p aka, nomingizni ayting. 93 556 61 30 nomerlarga telefon qilasizlar. Akajon, bozoringiz bilsin. Charchamang. Davom etamiz. Nexia 3 so'ragan akalar bor-da. Nexia 3 lardan mashinamiz 2019-yil. Aka, bu mokri asfaltdan? GK2. Xo'p. Kraskasi tozdan? Kraskasi tozdan. Kalinkasida bor-a pastda. Aha. Nechinchi qo'l mashina? Ikkinchi qo'l. Probeglari qancha bo'ldi? 112 ming. 112 ming. Hali mana galovka, palovka qilmadingizmi? Motorlar o'sha zavodsku ya? ABS-lari bormidi? ABS-lari bor, hamma narsasi bor. Metan o'rnatilgan-a? Nechinchi pokolenya gaz? 4-chi pokolenya gazi. Balonlarni qaranglar, saka diskalar, 4 tala yumshoq balonlar bor. Shumka polni bo'lganmi aka?
Xo'p, polni shunga bo'lgan ekan. Mitani 90 tali har doim gidi. Ha, aka? Mitani 90 tami? 90 tali mitani har doim gidi. Salonlarga o'tamiz. Sportiv rulchalar. Deflektorlar qo'yilibdi. Qolgan joylar hamma narsasi o'ziniki, o'ziniki avtomat. Salonda hech qanaqa boshqa o'zgarishlar bo'lmagan. Aka, narxini aytaymi? 9300 kami bor, kelishtirib beriladigan joyi bor. Jizzax Osiyo mashina bozoridan videoni ko'ryapsizlar. 9300 ga 2019-yil mashinamiz. Bitta kalinkasida kraskachasi bor, va pitnojasi bor, uzr. Pitnosi bor. Xo'p aka. Endi keldingiz baribir. Bozorda hech kim yo'q, ana qaranglar, bozor bo'm-bo'sh. O'zi bozorda bugun mashinam kam, bugun Qurbon hayiti bo'lgani uchun 9300 so'rashib degan aka kami bor ekan. Nomeringizni ayting. 97. 644. 0101. Mashina qiziq bo'lsa, akamga telefon qilasizlar. Naqtiga o'tib beradigan joyi bor debdilar. Qolgan masalalar bo'yicha o'zlaring gaplashaverasizlar. Davom etamiz. 23-yil Monza. Monza so'raganlar boradan kelar. Bitta ikkita Monza bor. Xudo xolisa bo'ladi. Video olishga harakat qilamiz. Aka, mana shu hozir bitta skelizon, bu atrofda yo yana bitta bor Monza. Ha, Monza hozircha bitta ekan akalar. Yana ko'ramiz, mashinalar kelyapti. Yana kelib qolsa narsa bo'lsa ko'rsatib o'tamiz. Aka, kraska bar top-toza. Kraska top-toza. Nima xarajat bo'ldi mashinga? Olingandan beri birinchi qo'lsizlar, ha? Balon turtila balon taqilgan. Aha. Bo'ldimi? Faqat shularmi aka? Mitan qo'yilmadimi? Tanirovkalarga ruxsatnoma bor. Mitan qo'ymadingizmi? Yashay. Probeglar qancha bo'ldi aka? 23 ming. 23 ming. O'zi hali yangi ekanda. Yashay, qaysi oy chiqqan ekan aka? Oylar 23 da. 23. Ha. Shumkalar qilinmadimi? Shumkalar qilinmadi. Tanirovkalar bor, deflektorlari qaranglar, rullar, tablolar. Xo'p, 23135. Salonda o'zaring ko'rib baho berasizlar. Sidenlarni ko'rasizlar, barlar, avtomat. Xo'p, aka, bezprovodni zaryadkasi ham bo'lmi biladi? O'rtada. Cruise control bor, bezprovodnoy bor, atmosfer motor, tipida luklarigacha bor. Torpedani qaranglar. Aka, narxini ayting. 16,5 kami bor, kelishtirib beriladigan joyi bor. 16,5 kami bor, kelishtirib beriladigan joyi bor. Aka, qayerda mashinasi? Jizzax somini, Jizzax somindagi dokumentlardan bo'lmasa o'rnasi bo'lsa. Aha. Aka, mobodo, mobodo. Pullar ozroq yetmay qoldi. Kutib turishga imkon bo'ladimi? Haftada. Hafta 10 kunga, hafta 10 kunga xudo xolisa kutib turishga imkon bo'ladi. Nomeringiz? 77lik. 77. 104. 401, ha? 401 ga telefon qilaverasizlar. Krilla kapotda bor, kraska ichiga o'tmagan. 2018 dedingizmi? 15, ha? 2015-yil Cobalt'dan davom etamiz. Krilla sizlar bilan kapotada kraskasi bor ekan, ichiga o'tmagan. Cobalt so'ragan akalar bor edi, akalar bitta-bitta lakchani ayamaysizlar. Xo'p, mitan qo'yilganmi aka? Mitan? Xo'p, 90 tali mitanlari bor, nasib bo'lsa, hozir yana bir egalardan aniqini so'rab o'tamiz. Aka, 90 tami mitan? Mitani 90 tali. Shunkalari? Yo'q. Taglarini ham bir videoga olib ketaylik. Xo'p, salonda muzika bor ekan, muzikani hozir o'chirib olamiz. Xo'p. Bloklab qo'yadi YouTube videoni. Salonni ko'rasizlar. Cobalt so'ragan akalarga, keyin magnitofonlari bor, hozir akamdan probeglarini so'raymiz. Probega qancha deysiz aka? 280 ming probeg, balonlarga rasvot qilmaysizlar nasib bo'lsa. Narxi qancha aka? 100 million. Charchamadingiz. 100 million kami bor-a? Barterga bordi dedim bo'ya? Xo'p, Daiwa mashinalarga barter bor, Nexia 1, Nexia 2 bo'lsa telefon qilasizlar, akam o'z bilan bemalol razinsasini gaplashvasalar ham bo'ladi. O'zi narxi qancha dedingiz? 100 million. Nima qilamiz? O'tib beramiz 100 milliondan? Ha, kelishtiraveramiz. Bozor qancha qildi, bozor so'radimi? Hech kim yo'q bozorda, olarmi odam, aka, ko'rasizlar. Endi kelmasa yana ham ko'raveramiz. Xo'p, aka, nomeringizni ayting. 90. 310. 74 ha? 310 74 nomerlarga telefon qilasizlar. Nima qiladi nomeri? O'g'irlik qilmayapmiz. Xo'p, davom etamiz. 2009-yil Nexia 2. Nexia 2 so'raganlar bormidi? Nexia 2 lardan davom etamiz. Sons motor ekan, ha? Konditsioner, rulla, gidravlika, salon supermi? Kraskasini ayting. Kraska pitnochalari bor. Pitnochalari bor, ha? Yaxshi aka. Pitnochalari bor, chirimagan, zanglamagan debdilar akam. Aka, bagaj bo'lsa so'rasizmi? Xo'p, bagajni ham orqalarini ko'rsatib beradi, baribir.
Ancha eski mashinalar. Mana joylarni ochib o'tdim mana. Ataylarmi? Yashayman-a. Taglari, ana bu yo'llari. Aka, xudo xolosa ustasi bilan kiysa, erga javob. Mana nasi bo'lsa, yashang. Metani nechtalikda bu? 80 talikmidi? 80 talik metani zapasga damkratlar bor. Shumkalari bor ekan-a. Shumkalar bor, super salon qilingan. Bo'ldi, hozir. Ishchilarni burchilarini aytibdilar, akam zanglamagan, bemalol kiyib yurishaveradi debdilar. Rullar, rul faqat almashibdi-da, Nexia 1niki. Nima, hamma Nexia 2 ni qo'ysasizlar, Nexia 1 qo'ygansizlar? Probeg qancha bo'lgan? 370 000 probeg. Qolgan narsalari hammasi o'ziniki. Bu pult ham o'zinikimi, mijigar? Xo'p. Mijigarimiz ham o'ziniki. Yashang. Bo'ldi aka, ozon ozon ko'rsatamiz. Gemoroylari yorilmagan, gemoroylari tinnoq debdilar aka, mana ko'raverasizlar. Usritilla ham o'ziniki. Yashang. Aka, narxini ayting. Shuncha maqtadik. 65 deb biz keldik. 65 dan o'tib beradigan joyi bor, kami bor, ha? Balonlarga ruxsat qilmaysizlar, balonlar yangi. Aka, 65 kami bor. Kirishda beradigan joyi bor. Nima qilamiz? Faqat naqdga beramiz buni. Mobodo bir oy variantga, xudo xolasa. Bir oygacha akalar kutib turishga mumkin bo'ladi, variantga qilib beramiz debdilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Bozor ertalab boshlandi akalar, hali hech kim savdo qilmagan. Ha, hamma narsa ishlaydi. Bozor hali hech kim qilmadi, shuning uchun bozor nechpir qildi deb so'rab o'tirmaymiz. O'tgan hafta chiqdingiz chiqmadingizmi? Bu birinchisi. Birinchi hafta chiqibdi lekin akam, nomeringiz? 91 564 14 14 nomerlarga telefon qilasizlar. Davom etamiz, davom etamiz. Jizzax Osiyo mashina bozoridan 16 iyun 2024 yil narx-navolar bilan tanishyapsizlar. 2009 52 milliondan ham kelishtiraylik. Xo'p, 2009 dedingizmi? 2009 yil Nexia 2, Nexia 2 so'raganlarga. Xo'p, akalar, kraskasi 20% bor debdilar akam. Udar-pudari yo'qmi, xudo xolasa? 20% nimaga? Chaqa chuqurga sepilganmi? Xo'p, chaqa chuqurlarga sepilgan ekan. Ochiqmi kapot? Kapot o'chish kerak. Kapot o'chib olaymi orqani ko'rsatamangacha? Ochiqmidi? Yashang. Xo'p, ochiq bo'lgan bo'lsa, 1.6 biz konditsioner, gidravlika gemoroylarni ko'ringlar, gemoroychalarda ozroqgina ishi bo'lgan ekan faqat. Mayli, mayli. Usritilla o'zinikimi aka? Usritilla o'ziniki ekan. Balonlar o'rta holatdan yaxshiroq oldi, orqalari o'zi yetib kelib qoldi. Metani nechtali? 100 tali metani bor. Xo'p, saloniga o'taylik. Shumkalari yo'q-da? Shumkalari yo'q, super salon qilinibdi. Ravon rullardan qo'yilgan Nexia 3tiki, ana bu salonlari. Sizlar chaqonlarga rasot qilmaysizlar, menimcha bemalol olib haydavorasizlar. Aka, motorida hech qanaqa joyda rasot yo'qmi hozir? Faqat olib minishadimi? Yashang. Narx qancha? 52 dikmi? 52 dan kelishda beriladigan joy bor. Aka, mobodo bo'lib berishga, Wikipedia berishga nima qilamiz unaqalar? Qancha beradi boshdan Wikipedia? 20 million bosh to'lov bor, qolganini oymoyga o'zingiz kelishaverasiz. 20 million bosh to'lov, qolganini akam o'z bilan oymoyga kelishaverasizlar. Nomeringiz? 90 515 9641 nomerlarga telefon qilaverasizlar. Hyundai so'ragan obunachilarga Hyundai'lardan davom etamiz. 2008-yil Hyundai, nima edi nomi? Avantra'mi, nima edi? Avanti. Xo'p, Hyundai Avanti. 2008, kraskasichi? Bitta arqa krilosida bor. Arqa krilosida bor. Qolgan joylar o'ziniki. Yashin, nechinchi qo'l mashina aka? Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l. Motorlari qanaqa motor? Tushunmayman mana motorlarini. 1.6 motor. 1.6. Aha. Konditsioner, rullar, gidravlika, hamma narsasi bor, ha? Yashang. Arqa krilosida kraskasi bor debdilar akam. Bagaji nima dedingiz aka? Nechta metan dedingiz? 80 talik, bitta ochiversiz ham mayli akajon. Y16. 80 talik metan, endi zapaska damkrat, kuruch, hamma narsasi bo'ladi. Shumkalari bor ekan, ha? Shumkalar bor. Elektronik ko'rasizlar, hamma narsasi. Rullari, probeglari 289 ming bo'pti. Monitorlar bor, abagrif, obduf, hozir akadan so'rab o'taveramiz. Mexanika, ko'rinishli sidenalar, o'rtada barlari, tepada registrator, antiradarlari, hamma narsasi bor. Xo'p, abagriflari bor ekan akalar. Pastda 7 ta ko'rikchalari, ana bu yerda xarakteristikalari turibdi akalar. Balonlarga rasot qilmaysizlar, balonlar yaxshi holatda, hali yangi desak ham bo'ladi. Aka, abagrif bor, sidina isitadi. Sovutadiganmi? Yo'q, sovutmaydi. Obdufi yo'q ekan. Tonirovkalarga dokumenti bor, xudo xolasa. Dokumentlariga avgustgacha xudo xolasa, tonirovkalarga ruxsati bor. Narxi qancha? Narxi
7000 kam bo'lmoq to'lasa? Deyalni o'tib beramiz. Ozroqqina o'tib berayotgan joyi bor. Xo'p, 7000 dan o'tib beradigan joyi bor debdilar akam. 7000 desam akam boshlarini chayqab-chayqab, o'z bo'layotganini aytmoqchiman deb aytdilar. Yana ham kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Aka, bo'lib berishga, barterga, mobodoga imkon bo'lmi yo'q? Barterga bor, bo'lib. Aha, qanaqa barter? Daiwa. Daiwa. Nexia 1, Nexia 2-ga? Yo, Nexia 1 kerak emasmi? Nexia 2. Nexia 2-ga? Nexia 2-lar bo'lsa akalar bemalol akamga telefon qilasizlar, radinsasini o'zlaring gaplashib olasizlar. Nomingiz? 91. 942 14-14 ga telefon qilib olasizlar. Davom etamiz. Gentra so'ragan akalar bormidi? Gentralardan Jizzax Osiyo mashina bozoridan videoni ko'ryapsizlar. 22 Optira amerikanka faralar hamma-hammasi bilan ichkariga monitorgacha qo'yganman dedingiz-a? Monitorgacha. Bo'ldimi? Boshqa o'zgarishlar yo'qmi? Tonirovkalari bor. Dokumentlarda muammosi yo'q, xato qolasiz hammasidan. Yashang, probeglar qancha bo'ldi aka? 63000 probeg bo'lgan. Motorlaridan, rasxodlaridan umuman yo'q. Motor zavodga qo'ymakan hali ham? Xo'p, motorlar hali zavodga ochilmagan. Tonirovkalarni ko'rasizlar, ana bu mashinamiz salonlari. Salonlar o'sha chexlar taqilmagan, barlar ko'rib o'tasizlar, abagreflari bor, avtomat, mana bu monitor tipida lyuklarigacha bor nasib bo'lsa. Bagaj ko'rsatdingiz, metan qo'ydingizmi aka? Yo, hali benzindami? Yashang. Hali benzinda mashinamiz. Ana ko'rib o'tasizlar. Aka, narx qancha ekan? Qancha? 14200. Kami bormi xudo xolasa? Balonlar archa balon ekan-a? Archa balonlar 14200 kami bor. Mobodoga aka, barterga yoki bo'lib berishga, vikshga imkon bormi? Yo'q, barter nima mosh aka? Nima mosh bizga olaramiz? Yo, Nexia 1, Nexia 2. Qaysiga? Kobalt yangilari. Ha, Kobalt yoki Nexia 3, ha? Nexia 2, Nexia 1 bo'lmaydi. Bo'ldi aka, o'shasini so'rayapman. Xo'p, akalar, Nexia larga imkon yo'q, Nexia 3 va Kobalt larga barterga imkon bo'ladi. Akam o'ziga telefon qilib, radiyasini gaplashib olasizlar. Nomeringiz? 91. 590 0405 nomerlarga telefon qilib olasizlar. Davom etamiz. 2022-yil Gentraladan Gentra so'ragan akalar bor-da, bitta-bitta laychani ayamaysizlar. Aka, kraskasi tozaydi-da? Aha. Rasxodlari yo'qmi-da? 90 mingmi-da yurgani? 90 ming yurgan, metan qo'yilgan. Yashang, akalar, 90 ming yurgan mashinamiz kraskasi top-toza, tonirovkalari bor, rullari, salonni o'zaring ko'rasizlar. Hali salafanda turibdi akalar. O'rtada barlari abagreflari bor, magnitofon o'sha tipida, faqat lyuklari yo'q. Metan qo'yilgan dedilar akam. Xo'p, 100 sali metanlarimiz bor, ko'rasizlar. Shumkalar bormi ekan? Shumkasi. Shumkasi yo'q ekan. Aka, narxi qancha? Shumkasi yo'q ekan. Narxi 12000, kami bor-a? Oxirimi? Xo'p, kami bo'lsa gaplashaveramiz debdilar akam. 12000 ozmozga ko'ramiz, gaplashamiz. Real nima lekin odamlar telefon qilishaversin debdilar. Balonlari rasxod qilmaysizlar, archa balon. Nomingiz aka? 99. 476 3334 ha? 3334 ga telefon qilaverasizlar. Xo'p, kraskasi kapotda bor. 2010. Davom etamiz. Nexia 2 lardan 2010-yil Nexia 2. Nexia 2 so'raganlar bormi-da? Bitta-bitta lakshani ayamaysizlar akalar. Biz konditsioner ekanda? Biz konditsioner, 1.6 motor, rulla, gidravlika, salonlar prostoy. Ko'rasizlar, gemoroylarini. Gemoroylari har yaxshi. Kraskasi nechi foiz dedingiz? Kraskasi mana shu oldi qapda. Kriloda bor ekan. Uchida bor. Ha, krilo o'zi mana ichkaridan avtogenchami nimadir qilibdi. Ichiga o'tmagan narsa bo'lsa? Yo'q. Ichlariga o'tmagan. Ko'rasizlar akalar. Motorlardan, qadoylardan rasxod yo'qmi? 30% deylik, kapotda polni bor. Ha, kapotda polni bor. 30% kraska, 30% kraska. Balonlarni ko'rasizlar, rasxod qilmaysizlar nasib bo'lsa balonlarga. Salonlarni ko'rsatamiz, keyin orqa tarafga o'tamiz. Salonlar misrobka, ko'rdilaring? Tarpedalari ham yaxshi debdilar akam. Salonlar o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Nexia 2 magnitofonlar orqa tarafda ham bir ko'rsatamiz. Nechtali metani? Metani anovi 80 tali. 80 talimi? 90 tali. Ha, 80 tali yo'q, 90 tali. Xo'p, 90 tali, 90 tali ekan. Balonlarni ko'rasizlar, zapaska bor, shumkalari bor ekan. Polni shumka bo'lganmi? Yashang. Polni shumka bo'lgan, chirgan, pirganlarni ko'rsatib o'ramiz. Bu akam aytib o'tdi-ku akam. Ana shu yerlarni ko'rsat, baribir ko'radiganlarga shu joylari kerak dedilar. Bo'ldi, bo'ldi, gerimetkalari o'ziniki. Probegini qancha dedingiz? Probegi 240 ming. Nima qilamiz? Narxini qancha qilib beramiz? Narxini 55 deyapmiz. 55 so'rayapsiz, kami bor, kelishtirib berayotgan joy bor. 55 million kami bor, kelishtirib beriladigan joy bor. Akajon, bo'layotgan qilib aytingiz ham, chamam 50 ukajon,
qolgansini ham kelishaveramiz, gaplashaveramiz, kelsin debdilar. Naqdga bo'lib berishga yo'qmi? Vikipediyaga? Yo'q. Naqdga lekin kelishtirib. Naqdga nima qilamiz? 50 dan ham kelishtirib beramizmi? Agar chini bilan sanasa 50 dan o'tib beramiz. 45 ga 45 ga bitadimish? Yo'q, 45 ga bo'lmaydi. 45 ga bo'lmaydi-da? Chirgan pirganlar yo'qmi taylarda? Yo'q, taylarda. Xo'p, taylar. Ha, bu taraf gullabdi-da, bu vit ko'rmayapmiz-da. Mayli, taglarni ko'rib o'tasizlar. Ana ko'rasizlar. Germetikalar turibdi. Bo'ldi, germetikalar o'ziniki, ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sasenaf. Bo'ldi, tushundim. Nomeringiz ayting. 94. 912. 75-75 nomerlarga telefon qilasiz. Sizlarnikimi? Qayerniki? Yangi shaharda. Kecha chiqdingizmi Sirdaryoga? Yo'q, chiqqanmi? Birinchi bozor chiqishim. Xo'p, bu birinchi bozor chiqishingiz. Nomeringiz? Aytdingmi? 90li? 94. 912. 912. 75 nomerlarga telefon qilasizlar. Lada Vesta Cross'dan davom etamiz. 2018-yil Lada Vesta Cross. Rangi sal qararoq ko'rindi menga aka desam, ukajon obshi kraska sepgan biz. Ustani yaxshiga siptirmaganmiz ekan, shuning uchun sal nitoroq bo'lib qoldi dedilar. Yana ham ustalar bilan kelib bemalol ko'rasizlar. Aka, bular motorlar qanaqa motor edi? 18. 18 motor, injektor. Aha. Aka, bu kraska obshi sepishlanganiga nima sabab bo'ldi? Obshi sepishga tom ustiga ikkita tosh otilgan. Aha. Keyin eshigiga ikkita tosh otilgan. Aha. Biz janjal vaqti. Janjal vaqti. Tosh tekilgan, o'shaning uchun. Endi aytmoqchi edim, tosh nima tegan, razbor nimadir bo'lib qolganmi deb. Ha, o'shaning uchun keyin kraska bunga qo'yib. Aha, tushunarli, tushunarli. Ustasi yaxshi sepmagan. Ha, qayerda mashinasi aka? Baxmal o'smatdi. Baxmal o'smatdi. Kan metani bormi yo'qmi? 80 tali. 90 tali metani bor. Akalar, 90 tali metani bor mashinamizda. Akani o'zlaridan eshitdilaring, ozroq janjalli vaziyatda aytdi. Mashinadan olishdi. Endi bularning nima holat o'tgan, nima o'tmagan biz bilmaymiz, shuning uchun ko'p ularga to'xtalib o'tmaymiz. O'zlaring tushunib oldilaring nima bo'lganini. Rullar ana bu salonlari. Xo'p, muzikani o'chirib qo'yamiz. Ana bu salonlari. Sizdan chexollarni o'zaring ko'rasizlar, abagreflar bor, avtomat bo'ladi, barlar, registrator, registratorlari ko'rinmadi nasib bo'lsa. Balonlarga rasod qilmaysizlar, aytib o'tganimizdek. Aka, narxi qancha buni? Aytilishi 90. 90 million, kami bor, ha? 90 million so'm kami bor, kelishtirib berilgan joyi bor. Lada Vesta Cross. Aka, mabodoga bo'lib beraman deydi bizda o'zbekchilikda. Barter deydi, nasiya savdo deydi, nima deymiz ularga? Faqat naqd degan sizga. Aha. Mabododa endi bari 90 million pul chiqishi o'zi bo'lmaydi. 90 millionga sotsangiz ham mayli-yu, prosta kelishyapsiz demoqchiman. 2 bo'lib pulni bersam bo'ladimi 10 kun 15 kun arada? Shunaqa vaziyat bo'lib qoladi-ku baribir. Kesin aloqaga chiqsin qani. Aha, realni olayotgan odam-a? Realni olayotgan odamlar akalar bo'lib berishga ham gaplashsa bo'ladi akam o'zi bilan. Endi qanchaligini o'zlaring kelishaverasizlar. Nomeringiz? 97 213 18 11 nomerlarga telefon qila olasizlar. Aka, birinchi bozor chiqishingizmi bu? Birinchisi. Mahallada nima qildi? Mahallada bari o'zimiz o'taman degansiz. Yo, mahallada uncha hech kim yo'qdi. Birinchi bor shu. Birinchi bozorga? Bo'ldi, sraz kim bozorga? Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Aka, rahmat. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Spark so'raganlar bo'lardi. Akalar, Sparklardan davom etyapmiz. 2019-yil Spark. Kraskasi tozami aka? Nechinchi qul mashin? Xo'p, birinchi qo'l mashinamiz kraskasi top-toza. O'z nomerlari ham yaqinda olingan ekan. Aka, shoshmang, nomer yaqinda almashgan bo'lsa, qanday birinchi qo'l? Nomer olinganda birinchi almashdi. Ha, prosta nomer almashtirildi-da? Yashin. Nima bo'lgan? Ana qaylib ketdi, nimadir bo'ldi. Kraskasi toza debsiz. Kraskasi toza, ko'raverasiz. Aha, bemalol ustasi bilan ko'rishaveradi-da. Ustalaring bilan bemalol ko'raverasizlar, akalar. Nechta 65 talim edi metani? 65 talim metam. Nechi kilometrlar yuribsiz taxminan? 57. Taxminan, yo'q, kilometr yurishi. Mitan bilan 200 yuradi. 200 ha? 200 avtomatda 200. 57 ming akalar, probeglari ko'rasizlar, balonlar yangi holatda. Ha, aytgancha akalar, akam aytibdilar, o'zining prosto diskamiz bo'lak, prosto diskga 4 ta yumshoq balon, archa balon bilan uyda turibdi. Uni ham bonusga qo'shib berib yuboraman debdilar akam. Rullari ana bu salonlari. 57 ming probeg bo'lgan. Salonlarga rasod qilmaysizlar, o'rtada barlari, avtomat mashinani ko'rdilaringiz o'zlaring. Aka, registratorni berib yuboramizmi? Registratorlarni berib yuboramiz. Mana xarakteristikalarini ko'rasizlar, 2019. Aka, narxini qanchadik? 9000 dedingiz-a? 9000 kami bor, kelishtirib beriladigan joyi bor, mijgarlari ham bor. Aka, qayerda mashinasi shu kunda? Jizzaxda. Jizzax shahrida mashinasi. 9000 kami bor, o'tib berayotgan joyi bor. Mabodo, endi bilasiz, hamma yer nasiya.
بولی بیرامان دسه ویکی پیا بیرامان دسه بارتر که بیرامان دسه یوغا فقط نخته گه خب فقط نخته گه نخ خن کلیش طرف فقط نخته گه سوت آموزی طلر کم گه خزاوس اکنون به تلفن قلاس ل نمیریس 99 davom etamiz. Kobalt so'ragan obunachilarimizga Kobaltdan. Kobalt akalar yil necha desiz? 15 desiz. Xo'p, kraskasi aka. Kraskasi toza desam bo'ladi. Bagajda pitnosi bor. Bagajda pitno bor-a? Bo'ldi. Xo'p, bagajda pitnosi bor ekan, uni ham hozir ko'rsatib o'tamiz akamdan, akam bilan. Kraskasi toza, faqat bagajda pitnosi bor debdilar. Akam yana ham kelib ko'rasizlar. Aka, birinchi qo'l mashina. Bu nima ekan? Motorlar hali ochilmadimi? Galovka, palovka qilmadingizmi? Xo'p, galovka, palovka kulish tegmagan, o'zini mana ko'rsa, radnoylar bilan turibdi. ABS-lari bor-a? ABS-lari bor. Yo'qmi? Xo'p, Euro ABS-lari yo'q ekan akalar. Salonlarni, ichlarini, qolgan joylarini ko'rsatamiz. Aka, kraskasi qayerda? O'sha pitnosi. Sherda nima bo'lgan? Yetolganmi aka, nima bo'lgan? O'zimiz zadniga urib olgan. Zadniga? Qalay, krilo tegmabdi aka birinchi. Bufer almashgan. Xo'p, akalar orqaga haydaganda bufer almashgan ekan. Bu tarafda ko'rdilaring kapotga, bagajga kraska tegan. Shumkalari yo'q. 132 000 probek bo'lgan, keyin ot magnitofonlar qo'yilibdi. Salonda o'zaring ko'rasiz. Sidin chexollar idealni turibdi. Menimcha xususiy qamaysizlar. O'rtada mexanikamiz bor, barlar yo'q. Registrator antenadorlarimiz ko'rinmadi. Aka, axirati keling, bu yerga gaplashamiz. 8800. 8800 so'mda qancha bo'ladi? Balonlarga rasod qilmaysizlar, 8800. 100 so'mga boradi, kam bormi dolasi? Kelishamiz. Kami bor, kechsa beradigan joy bor. Qarang, mobodoga bo'lib berishga yoki Vikkaga naqdga. Biroyga ransiyasi, misol uchun, ozroq Rossiyadan pul kelsa, ozroqgina aka qurib qolmaydi deganlarga bo'ladi. Qayerda mashinasi? G'allarol. Jizzax G'allarolda mashinasi. 2015-dan 2015 Euro variant. Nomeriz 95 972 488 88 nomerlariga telefon qila olasizlar. Aka, qancha qildi bozor? Pindir qildimi? Nech pul qildi? Internetga qo'yganda 90 lik so'radimi? 8.5 ga bermadim. Endi berasiz. Xo'p, akam 8.5 ga bermadim. Endi aka barini naqd tashladi hozir. Undan ham o'tib berasizmi 8.5 dan ham? Undan pastiga. Yo'q, oxiri 8.5 bo'lsa ish bitadi debdilar. Davom etamiz. Nexia 2 lardan Nexia 2 so'ragan obunachilarga 2009 yil Nexia 2 Vikipga so'ragan akalar bor edi. Akalar boshidan 2000 berasizlar, qolganini oyma-oyiga gaplashasizlar. Boshlang'ich to'lov 25 million. Necha qancha oyiga olishlaringga qarab narx-navosini kelishamiz debdilar akam. O'zlaring bir telefon qilib gaplashasizlar. Kapotida ikrilosda kraskasi bor. 1.6 konditsionerlari yo'q, rullari gidravlika. Detallar o'ziniga, detallar almashmagan debdilar akam. Balonlarimiz o'rta holatda, rasod qilmaysizlar. Orqada 90 talik metani bor, benzinda ham yuradi aka. Benzinda ham yuradi. Shumkalari yo'q edi. Shumkalari yo'q. Xo'p, akalar, biz bu ikkinchi video bo'lyapti. Ham bitta YouTube ga ham video olyapmiz, ham Instagram ga ham video olyapmiz. Qaysi birida bu masalalarning o'shalarga o'tib bitta-bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir Instagramda ko'rayotganlar, YouTube tarkibiga qilamiz, YouTube ga ham o'tib bitta-bitta obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Labo oynadı, turtta bir şey çaka çuka cüceleri var, uzanın kilip kuru olur aslında, bir imal ol. Maşinanın uzanın nakdı kançaydı? Nakdı ki. 60 milyon kâme var ha? 60 milyon kâme var, kilişleri birileri degen joy var. Kapotta da kriloslu kraskasını aitip uttuk. Ne omuriz? 90 tur. 90 tur. Hazır. 90 turli 500'ü 576 07 77 nomerlariga telefon qila olasizlar. Davom etamiz. 2009-yil Nexia 2. 1.6 motor, konditsionerlari yo'q, rullar. Aka, rul ham prostoymi? Mana ekan gidravlikasi. Xo'p, gidravlika bu tarafda ekan. Qaramabmiz. Ko'rasizlar, gevaroylarda ozroqgina ishi bo'lgan ekan akalar. Usilitlar o'ziniki turibdi. Yana ham egalaridan bir so'raymiz. Aka, kraskasini aytingmi uni? Krilo kapotda, qaysi tarafda kriloda? Yo'q, ikkita tarafda ham. Xo'p, krilo bilan kapotda, ichi butmaganmi? O'shitdilar o'zaniki. Xo'p, qolgan joylar radnoymi? Yashang. Motorlarda rasvot yo'q-a? Mitani nechta tali ekan? 80 tali? 90 tami? Xo'p. Mitani 90 tali ekan, lekin ancha ichkariga kirib turibdi mashinamiz. Ana,
holatini ko'rdilaring. Balon demoqchi edim-a, uzr adashib ketyapmiz. Ozroq issiq o'tdi. To'g'ri tushunasizlar shunga. Xo'p, ichkarida salonda muzikamiz bor ekan. Muzikani bitta o'chirib olamiz, pauza qilamiz. To'g'ri tushunasizlar. Davom etamiz. Super salon, rullar, ana bu salon holati. Laboy o'ynamiz singan ekan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta joyda tosh degan. Ey, mana bu yerchasi yorilgan joychasi bor ekan. Ana bu taglari. Aka, narx qancha buni? 60 million kam bor, xudo xolasa. 60 million kami bor, kelishtirib beriladigan joy bor. Aka, mobodoga bo'lib berishga Wikipedia ketadimi? Nima bo'ladi? Boshdan qancha beradi? 2000 g'sa ketadi. Boshdan 2000. Shunda qancha bo'ladi summa? 25 million ha, boshlang'ich to'lov 25 milliondan boshlanadi. Qolganini akam o'zlar bilan oy-moyiga gaplashib olasizlar. Kimga qiziq bo'lsa akam nomerini qoldiramiz. Nomeringiz? 99 94 576 0777. Qayerda mashinasi edi bu? Forish. Qanchaga beramiz naqdiga oxirini? Real nolikka bilan kelishamiz. Bozor izlaysan. Yana bitta Nexus 2-miz bor. 2008-yil bunisi. Boyagi 2009, bunisi 2008. Aka, kraskasini ayting mana. Bu Delfin Swift-midi? Metallik. Metallik, ha? Tomdan? Asvijit bo'lgan, ha? Aha, chirigan pirgan joylari mana, burchaklariga, gullagan joylariga. Gullagan joylariga qilingan. Aha, Sons, ha bu? Sons motor. Prosu ekanda rullari. Rullari, rulni aytaman. Rul gidravlika yo'q ekanda. Ruli prostoy, tushundim. Kraskasichi? Udar pudarlar yo'q bundaqa? O'sha bildan pastiga qilingan. Podyubka sepilgan. Xo'p. Salonlarga o'tamiz. Salonlari Spark rullar qo'yilgan, o'rtada barlarimiz yo'q. Nexus 2 magnitofon, o'sha mashinamiz. Sizning chixollarga rasot qilmaysizlar. Super salon ekan mashinamiz lekin. Aka, mitani nechtalik? Ochilmadi arqa. 100 talik, qanchalar yuribsiz taxminan? Qancha? 400. Yo'q, ey, qo'ysangizchi. 400 km. Ey, yashang, 400 km yuramiz debdilar akam. Mana shu dalniga bo'lsa kerak. 4 tala balonga rasvot qilmaysizlar, nasib bo'lsa. Narx qancha, aka? 50 million. Kami bor, xudo xolasa? 50 million kami bor, kelishtirib beriladigan joy bor. Nima qilamiz? Buni ham Wikipedia qilib beramizmi? Wikipedia bo'lsa bitta qo'shiladi, variant ham bor. Nima? Qancha nima bo'ladi? Tushuntiring-da. Variant ham bor, David. Variant ham bor. O'zingiz bilan kelishib olasiz, olayotgan odam bilan. Tushunarli. Nomeringizni ayting. 99. 556 18 88 bozor yubisin aka, charchamay. Nexia 1 lardan davom etamiz. 50 millionga Nexia 1 2005-yil mashinamiz. Aka, Sons aka, Sons super konditsioner, akalar konditsionerlar bor, rulla gidravlika, gemoroy, pimoroylarni ham o'zlaring ko'ra olasizlar. Qayer-qayerda diskraskasini? Kirillar kapot. Qaysi kirillarda? Chap tomon. Xo'p, bu tomon kirillar bilan kapotda. Kapotni yarmiga ichki kraskasi bor debdilar akam. Ustasi bilan kelsin, bemalol ko'rvolarsin. Hech muammosi yo'q debdilar. Super salonligini aytdik-a akalar, super salon, ana bu salonlar. 495 ming probek bo'pti. Nexus 2 magnitofon qo'yilibdi. Katta 80 tali mitani bor, ana bu orqa tarafdan ko'rinishi. Aka, chirigan pirganlar yo'q, ha? Balonlarni ko'rasizlar, o'rta holatda. Illi million kami bor, kelishtirib beriladigan joy bor debdilar akam. Aka, nima qilamiz? Nech pul qilib beramiz? Nech pul qilib beramiz oxiri? 8 bo'lish kami yo'q. Oxiri. Nomeringiz? 93. 93. 303 0026. 0026 ga telefon qilasizlar. Jizzax Forajda mashinasi.